sog'inching yuragim o'rtagan turlar. Hijronlar bi ayov qiynasanitay. Yo'lingga intizor termulib ko'zlar, dilginam orom ey olmasanitay. Shamollar esarmish sochlaring silab. Daryolar toşarmış qirg'oqqa qarab. Didoring sog'indim oylardan so'rab. Quyosh ham isitmas bag'rimni netay. Hayot shirin edi fikring bilan yor. Bog'lar go'zal edi o'zingga xumor. Umr ham azizdir senla aziz yor. Sensiz kunlarim ham to'lmasa netay. Sog'indim shunchalar sog'indim seni. Muhabbat qalblarda asraymiz uni. Sarvarbek ham istaydi bir umr shuni, dardimga malhamim bo'lmasa netay.